Ben sanatkarlarına hayatta köp külgülü vakayla böyledi. Lekin bir nasıl ayetmoğuz biz hafı bu meyleyi sanatkarlar. Hazır halkımızda yokmaydıken bir narsalardan biri bu fonograma bölüp kaldı. Albatta biz bana davramızı ötürgen sanatkarlarımız bilemiz. Bunlar canlı icranı hem koyul makam kılıp icra etedigen sanatkarlar yığılgen. Tövbe Muracan siz şaşmakamlı ustazı. Bir canlı icra bir koşuk işler gibi niyet kılıyorduk. Ne mi deyizler ha? Merhamet bir çırağıyla karzaylarımız bilen. Merhamet. Asıl adab gülgün eken Naz mı bu nazinden ey Asıl adab gülgün eken Naz mı bu nazinden ey Senetinden nur yürgen Üstünü perdazinden ey Sanatinden nur yürgen Üstünü perdazinden Sen onda zar, min bunda zar Sen intizar, min intizar Sen onda zar, min bunda zar Sen intizar, min Oştuming bar bağara seyreyle ban Dil kvançim Oştuming bar bağara seyreyle ban Khanışımge cürbülüçe Kuşağa sazindene Kanışın ge cürbünü çek Kuş ama sazinden Sen onda zar, min bunda zar Sen intizar, min intizar Sen onda zar, min bunda zar Sen intizar, min Assalomim xub yarashgan qo'lda gul dastang bilan Assalomim xub yarashgan qo'lda gul dastang bilan mo'min olgay Zavkil ham işkde yezaz indene Mumin ağlı gey Zavkil ham işkde yezaz indene Sen ulda zar, min bunda zar Sen intizar, min intizar Sen ulda zar Sin intizar, min intizar.
sen intizar mı intizar? Tamoshabinlar, mana biz Shashmaqom yurti bo'lmiş Buxoromizni zabardast san'atkorlari davrasida o'tiribmiz. Bayramlaringiz muborak bo'lsin, yangi yillaringiz muborak bo'lsin. Endi mana bizning yonimizda sizlar elimizning sevimli san'atkori Nurdinjon Abiraev. Nurdinjon, bayramlaringiz muborak bo'lsin. Birinchi aytmoqchimanki, yangi yil kelyapti. Yangi yilda shu o'rtadagi xafagarchiliklar, ginalarni unutish kerak ekan. Ha, urushgan joy kishilar ham yarashish kerak ekan. Men sizni shu o'tgan yil bir ozgina xafa qilib qo'ygan edim. Shuning uchun mana yangi yil kelyapti, kechirim so'rayman. Unutasizga unutmay eslaysizmi shuni? Eslayman. Ha, bir to'yda deng. Bu to'yda to'y bo'lib turibdi. Biz davramiz suxandorimiz Nurdinjon Abiraev xizmat qilyaptilar. Davraga chiqib bugun sizning xizmatingizda Nurdinjon aha deb turib yuborsam bo'ladi. Uni bir-bir bo'ldi-ku, tasdiqladi. Va eshitib qoldim Nurdin Ahadovni ham Abiraev deb e'lon qildi. Faqat kelaman, ko'pchilik suxandorlar adashishgan. Nurdinjon Abiraevdan Nurdinjon Ahadov. Endi sizlarning ismlaringiz bir bo'lsa ham, familiyalaringiz boshqa edi. Ko'pincha bizdan kelib so'raydilar-da, endi mana Nurdinjonni manzilini so'raydilar-da. Siz torni o'ng qo'lingizda cholasiz. Nurdinjon Ahadov torni chap qo'lida choladi. Qaysi Nurdin sizga kerak? Levis kerakmi, Pravis kerakmi? Hashtagga mana familiyam ko'p ham beradi. Xo'sh-xo'sh. Bu familiya uchun ancha qiziq voqealar bo'lgan. Familiyani Abiraevni ko'pchilik suxandonlar ayta olmay qoladi. Bizda endi Buxoroda ko'pchilik taniydi, to'g'ri aytishadi. Chekaroq viloyatlarda chiqqanda qiziq voqealar ko'p bo'ladi. Birovi Abiraev deb qoladi. Birovi Abirov deydi. Bir joyda xizmat qilib turgandik Navoiy shahrida. Hali qarasak suxandonimiz qiynalyapti. Familiyamni yozib olgan ekan, borib to'g'rilatib. Akajon, mana bu noto'g'ri yozibsiz. Abiraev, Nabira, Abira, Abiraev. Desangiz, mana shu to'g'ri bo'ladi, deb tushuntirdik. Bo'pti dedilar, davraga chiqdilar. Familiyamni to'g'ri aytdilar, xudoga shukr, mayli, yaxshi, hammasi zo'r. Bir marta aytildi, ikki marta aytildi, oxirida mana sizlar uchun Nuriddin Abiraliyev xizmat qilib yubordi. Sizniki kechirimlikka taqsir. Endi bo'lmasa Nurdinjon, biz sizdan bir chiroyli qo'shiq yangi yilda muxlislarimiz albatta kitobdan eshitamiz degan umiddamiz. Marhamat. Rahmat. Sizmaysiz nigohim nechuk azizam yurakda dardlarim sog'inchim cheksiz sizmaysiz nigohim nechuk azizam didorga zor qilgan hijron dastidan yuragimda sog'in bir chul azizam didorga zor qilgan hijron dastidan yuragimda sog'in bir chul azizam Azizam, azizam, zoringiz bo'lay bir umrga sig'an, yoringiz bo'lay. Azizam, azizam, zoringiz bo'lay bir umrga sig'an, yoringiz bo'lay. Ikkimiz bo'laylik sevgiga tinsoq siz bo'lingiz layli men esa majnun azizam azizam zoringiz bo'lay bir umrga sevgan yoringiz bo'lay
azizam, azizam. Zoringiz bo'layi bir umrga sig'an, yoringiz bo'layi. Oppoq yo'llaringdir, Xudodan inomdir bizning baxtimiz. Sevgi fazosida ikki kabutar, sevgidan quraylik oltin taxtimiz. Sevgi fazosida ikki kabutar, sevgidan quraylik oltin taxtimiz. Azizam, azizam, zoringiz bo'layi bir umrga sig'an. Yoringiz bo'lay, azizam, azizam. Zoringiz bo'lay, bir umrga sig'an. Yoringiz bo'lay. Azizam, azizam. Zoringiz bo'lay, bir yoringiz bo'lay, azizam, azizam. Zoringiz bo'lay, bir umrga sig'an. Yoringiz bo'lay. Bizani Galasiyoda ustozlarimiz bor, Jamil aka Muhammedovlar degan. Shular guruh bo'lib yurgan, to'yda yurgan paytlarida oldinlari to'ydan oldin borlardi-yu, to'y ichini xonadonda mehmon bo'lib bir pira choy ichib, keyin xizmatga chiqib ketilardi. Biz ularga havas qilib katta bo'lganmiz, o'tirib turibmiz, borganmiz. Butun guruh shunaqa hazilkash, Jallaka Sharipov, Jamlaka Sharipov deganlari bor, ular butunlayda hazilkash insonlar. Keyin to'y ichib kelib, marhamat tanishtiring guruhni bolalarini dedilar, keyin boshlandi. Jallakamiz aytdilar, "Man Jalil." Ana ofisimiz Jamil, yana bitta Jamil. Keyin Akobra kam doirachalardilar. Mana Jakobir. Ixtiyor akam, Matyoqubov, yaxshi sozanda akamiz, ustozoda Qalandar akamizni farzandlari. U kishi gitarada edilar, shu kishining mana Jixtiyor. Mana kichkina shogirdimiz Jerkin. Yuribmiz, keyin bir payt eshikdan o'rta endi bu yerda davra raislar, o'rtakashlar ko'p-ku endi xafa emaslar. Shuna Asad aka degan javr eshikdan kirib kelsa, "Mana jasad, mana bu kishingiz." Jon aka jon bir qisqirdi tushimga, shundan beri kelolmayman ushimga. Jon aka jon bir qisqirdi tushimga. Shundan beri kelolmayman hushimga. Hoy ukajon, sevgi dardi yomondir. Hushing olgan o'zi qanday javobdir? Hoy ukajon, sevgi dardi yomondir. Hushing olgan o'zi qanday javobdir? Jon ukajon, ko'zlari xumor ekan. Oshi kamon, yuzlari anor ekan. Jon ukajon, ko'zlari xumor ekan. Oshi kamon, yuzlari anor. Ho, you got your own.
ko'rgan sarvi qomat layliga. Jonaka jon bir qisqirdi tushimga, shundan beri kelolmayman hushimga. Jonaka jon bir qisqirdi tushimga, shundan beri kelolmayman hushimga. Jonaka jon sinab ko'rdim ahdingni, mayli ukam Alloh bersin baxtingni. Jonaka jon sinab ko'rdim ahdingni, mayli ukam Alloh bersin baxtingni. Mayli ukam Xudo bersin baxtingni. Sog'inib yashaydigan insonlar juda ham ko'p chet mamlakatlarda, Rossiyada, Amerikada, hamma joyda. Ana shunaqa davrlarni sog'inib yashaydigan insonlar uchun yozilgan bu qo'shiq. Pandu hikmat az kitobi. Pandu hikmat az kitobi. Shoira pasma رفتان مردمه شیرین زبان پزمان شدم حولیو همسایه ها آنده خاطیرم دم بدم آنده رو دیواری ایوانی کلان پزمان شدم پزمان شدم
sahavat پیش اگر آینم از ما شدم آن سهاوت پیش اگر آینم از ما شدم بیغرز هم تن درستی باشد مدام دوستان من خاطری جم عیشی بیغم مخلصان پس ما شدم خاطری جم عیشی بیغم مخلصان پس ما شدم هر کسی هر چی بخواید خواهشی روشه بود یار و دوستانی عزیزم از جسم جان پس ما شدم یار و دوستانی عزیزم از جسم جان پس ما شدم دردش با جان پس ما شدم آرام جان پس ما شدم آمهربان از من شدم رحمت ko'ngillar to'lmoqda nurga iymonga همیشه مشتاقمز تویگه میهمانگه خدایا قد برگین هر خاندانگه دان و دون گوشت یاق مایلر کپیسن الله نه تنگن بلسه هر آدم مسکین نین دردگه بولده ملخم تابکنن یورت بلن کروچه بخم ایل ایچیده خاتم تایلر کپیسن ای دوستم گپرم ایل نین توینه حسد لسنم مال قوینه بلن کرکم قلب کرسن اوینه یورت آباد آباد جایلر کپیسن سخی ملکدار اید بابالرمز اندیشل اید مامالرمز اولرگه اوخشسن بالالرمز آت ایزن باسکوچه تایلر کپیسن سنتکارلر یه نبر که رسر ینگیلرز مبارک برسن حقیقتن هم کلگی یخشه کلگن کشنه عمر ازاق بولده دیدلر منه بس کرکلرگه 2011 ایلده حضرلر بلن اوین کلگیلر بلن باشدادک الهام بر عمر شنده حضر اوین کلگی بلن یشهیلک سیلر بلن بگن دیدار کرشدک دوستر دیداردن تویدک جای دار قل بخارا تل بلن ارکنده بخارا چه چخ چخ قلدک ینگی ایلرز یه مبارک برسن Thank you.